Bu To'labay bazamiz hisoblanadi. Aziz shipperlarimiz, yog'och mahsulotlari, temir mahsulotlari, yog'ochning hamma turidan bor. Qo'l uchun taxta deysizmi, рейка deysizmi, joyning ustini bostiruvga tarak deysizmi, hamma narsani topsangiz bo'ladi. Bu yog'imizda esa профнастил, ya'ni qang'iltir shipperlar bor. Qang'iltir shipperlarni ko'rsangizlar bo'ladi. Ular ham hamma размер, o'lchamda bor. Черепица hamda обычный etib ishlab beradi. Undan tashqari erganak uchun mana shunday narsalarimiz ham bor. Buni ham har xil dizaynda, har xil naqshdagilari bor. Qanday ma'qul keladigan bo'lsa, qaraganini kelib tanlab xarid qilsangiz bo'ladi. Ichkarida xullas assortiment juda ham ko'p. Именно shu narsalar bo'yicha. Kelaverasizlar. Bu galaklar borasida assortiment juda ham ko'p, hurmatli do'stlar, ko'rsangizlar bo'ladi. Har xilidan bor. Ular qo'l mehnati hisoblanadi, sifatlari a'lo darajada va narxlari ham arzongina. Kimga kerak bo'lsa, Megastorada To'labay bazamizga kelsangizlar, tanlab, ko'nglingizga yoqqanini, didingizga mos kelganini xarid qilsangiz bo'ladi. Xudo xohlasa, ish qizg'in tarzda davom etayotir. Bu рейка larimiz, taraklarimiz, shiperlarimiz Marksga ketib boratir ekan. Bemalol ko'rsangizlar bo'ladi. Shunday xizmatlarimiz bizlarda mavjud. Egalari o'zlari ketgan ekan. Bu yoqda доставщик larga qolgan ekan. Bu yoqda esa профнастил ning toza turlari kelgan. Shularni tushirish jarayonlari davom etayotir. To'rda taxtalarni o'lchamingizni aytsangiz, shunga qarab рейка yopib beradigan stanoklarimiz bor. Bu yog'imizda ham taxta склад imiz bor. Hozir u yoqda ham ko'rsatamiz. Xudo xohlasa. Bemalol shunday qurilishingiz nolda turgan bo'lsa, 100% bitaman degancha hamma narsani kelib bitirib ketsangiz bo'ladi bizlardan xarajatlarni, ya'ni qurilish mollarini. Bu yog'imizda da mana ko'rsangizlar bo'ladi, Rossiyadan to'g'ridan to'g'ri kelgan sifatli yog'och mahsulotlarimiz bor. Легендарный Nizam akang. Assalomu alaykum. Bu yoqda yuribsiz-ku. Материал olib o'tiribmiz. Qurilish boshladingizmi? Ova. Uygami, nerga? Uyga. Xudo xohlasa, bitgandan keyin to'ylarga bor ekan. Baholar qanday? Нормальный baholar. Arzonmi axir? Ova, mana olib yuklab o'tir. Bemalol kelaverasizlar. Sifatli mahsulotlar arzon narxda kerak bo'lsa, albatta Megastroyda sizlar kutamiz. Bu yoqqa ketib botir ekan. Совхоз ga. Iya, sizmi, брат? Qalay baholar? Arzonmi axir, ko'ngildagidaymi? Uygami bu, xudo xohlasa? Uyga. Remont bitgandan keyin to'ylarga borish nasib etsin, ha. Hammangizni kutib qolamiz.